kutubxona, axborot faoliyati, bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Tashkiliy, boshqaruv, ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish, ma'naviy, ma'rifiy, ilmiy tadqiqot. Kutubxona, axborot tizimlari va tarmoqlari, fan va ta'limga tegishli ma'lumotlar bazalari, kutubxona axborot jarayonlari, kutubxona axborot faoliyatining dasturiy ta'minoti, kutubxona axborot resurslari, ma'naviyat va ma'rifat targ'ibot markazidagi jarayonlar, axborotni to'plash, qayta ishlash, saqlash, qidirish, uzatish, kutubxona axborot xizmatlarini ko'rsatish, kutubxonalar fondlarini shakllantirish, elektron kutubxona yaratish, elektron katalog, to'liq ma'lumotlar bazalarini shakllantirish, yig'ma elektron katalog yaratish, korporativ axborot kutubxona tizimlari va tarmoqlari orqali fan va ta'limga tegishli ma'lumotlarga ega bo'lishni ta'minlash, kutubxonalar faoliyatini tashkil qilish va boshqarish, kutubxona axborot faoliyatini rivojlantirishga oid ishlarni olib borish, aholining mutolaa madaniyatini shakllantirish, O'zbekiston nomoddiy madaniy merosini muhofaza qilish va targ'ib etish bilan bog'liq tashkiliy va ijodiy ishlarni tashkillashtirish, aholi o'rtasida ma'naviy, ma'rifiy va tarbiyaviy ishlarni targ'ib etish, kutubxonshunoslik, bibliografiya shunoslik va kitobxonshunoslik ixtisosligi bo'yicha ilmiy tadqiqot jarayonlari. Kutubxona axborot faoliyati, kutubxonachilik va bibliografiya ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavriat bitiruvchilari pedagogik qayta tayyorlashdan keyin professional ta'lim muassasalarida ta'limning vakolatli boshqaruv organlari tomonidan aniqlanadigan umumiy kasbiy va ixtisoslik fanlarini o'qitish bo'yicha pedagogik faoliyat bilan shug'ullanish huquqiga ega bo'ladi. Bakalavriatning professional ta'lim yo'nalishlari bundan mustasno.